Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz muxlislar. Men bu videoni joylashimdan maqsad bugun yuragim faxrga to'ldi, bir minnatdorchilik bildirish uchun sizlarga joylayapman. Instagram, Facebook va ayniqsa yaqinda ochilgan YouTube kanalimga tez orada juda ham ko'pchilik obuna bo'lishdi. Avvalambor mingdan ming rahmat bildirilgan ishonch uchun va meni shu joylayotgan videolarimga shu tezlik bilan munosabat bildiryapsizlar, mingdan ming rahmat. Men ham sizlarga shu javoblaringizni, savollaringizni javobsiz qoldirmayapman va tez-tez javob yozishga harakat qilyapman. Meni maqsadim shu obuna bo'lishda yana tezkorlik bilan davom etsak, bu meni shaxsiy YouTube kanalimda nafaqat o'zimning ijodim, balki Sobir plus sulolasini yangi ijodlardan tez-tez xabardor bo'lishingiz mumkin. Men sizlarni YouTube kanalimda kutib qolaman.